Ko'rdingizmi chekisini? Layklarni bosib tarqataverasizlar. Voh, joningni o'ynaning. Angusa qarasangizlar, tufaram удары. Hay, молодец. Mashalloh. Bakkana rahmat. Удары deydi-ku. Ina. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan men Arka Yusupov, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi videolikimiz chorva ishqibozlari. Sizlarga bir foydali videoga yetib olganimizda havola kirishga harakat qilamiz. Biz Farg'onadamiz, ya'ni Faxriddin aka fermasiga kelganmiz. Bu yerda 100 bosh zotdor o'kizchalar bor ekan, hurmatli yurtdoshlar. Bu yoqda yana Faxriddin akani o'zi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi kelyapsizmi aka? Shukur, rahmat aka. Farg'ona viloyati Marg'ilon Qo'shtepa Varashilibdamiz. Adresni eshitdingizmi? Adres: Farg'ona, Marg'ilon, Qo'shtepa, Varashilib. Ha. Necha bosh bor dedingiz bu yerda? Hozir 38 bosh semental bor. Ha. 57 bosh Angus, Mickey Mouse, Greenford bor. Hammasidan bor, qo'ldan kelgancha qilib beramiz, xudo xolasa. Narxlari ham yo'lida. Aytilgan narxlardan qaytib beriladi. Hammasini olinmaydi. Saylab-saylab olaveradi. 12 viloyatda доставка bor. Доставка lar bor. O'zbekiston bo'ylab, xudo xohlasa. Bu yerda удал lari bor ekan, hurmatli obunachilar. Bu yon tarafda Mickey Mouse'lar ham bor ekan. Azin keyin Angusi удары tushgan ekan, hurmatli yurtdoshlar. Bevur kattasi tushgan. Ina. Bunga qarasangizlar, 4 ishladilar buni. Ha, 4 tish. 1 tonna atrofida aylanadi ekan bu. Ha, shunaqa. Ko'p chiroyli vaz ekan lekin. Yine Mickey Mouse'lar ko'rganlaringizdek. Birsi birsidan chiroyli. Hammasi ham zo'r. Shoxli deganga shoxli, shoxsiz deganga shoxsiz. Hamma nimasidan imkoniyatga qarab olaveradi. Bir xilgi odamlar men bo'sh boqaman deydi, bir xilgi odam men baylab boqaman deydi uyda. O'shanga mana shoxlilari ham bor aka. To'qolsa to'qoli bor. Mickey Mouse'sa Mickey Mouse, qizil Angus'sa mana qizil Angus. Mana Greenford'sa Greenford, hammasidan bor aka. Mana bu yerda arzonroqlari ham bor, mana Anguslari hammasidan bor. Bular qanchadan? Bular 18 milliondan boshlanadi, 26,5 milliongacha tanlab olish. Hammasini bir joyga olganga 24 bosh, 24 million 800 ming so'mdan bir joyga ketaveradi. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Kelaveradi aka. Ko'rganlaringizdek. Hozirgi kunda nima berib boqyapsiz bularni? Somon, silos, kepak. Ha. Hamma narsani yeveradi. Bu mollar yem tanlamaydi, o't. Yeveradi hammasini. Olishsin, baraka topsin, доставка larni bitta oladimi, 5 ta oladimi, 10 ta oladimi, qo'ldan kelgancha qilib beramiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa aka, keyin qilsa qilib beraveramiz hammasini. Ina. Bular Hammasi yosh, hammasi 8 oylik, 9 oylik, 10 oylik, 1 yashargacha eng katta ekani. Bu bittadan tashqari. Hammasini qilib beraveramiz. Mana o'ran dumba solganlari ham bor, ko'rsataymi mana. Hammasi. Ko'rganlaringizdan birsi birsidan chiroyli, Ha, hurmatli ko'ryapsizmi? obunachilar. Bunga qaranglar, voy bu. Yonidagi Mickey Mouse ham chiroyli ekan. Ha, hamma sifatli mol olib kelamiz. Aka, 300 ta, 400 ta, 500 ta mol olib kelmaymiz. 100 ta, 150 ta sifatli mol olib kelamiz. Tez-tez sotamiz aka. Hammasini narxini yo'lida qilib beramiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa aka, chiroyli qilib sotyapmiz, shu yoqqacha sotamiz. Savdogarlarga ham sotaveramiz, boquvchiga ham, hammasiga qo'ldan kelgancha qilib beramiz aka, chiroyli qilib narxlarni. Obunachilarni o'zi like bosib, kommentariy yozib berishaversin aka. Salomat bo'ling. Mana kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Hammasi yuvosh ekan. Ko'rganlaringizdan hammasi. Hozir arka tarafdan ham kuzatishga harakat qilamiz. Sizlar layklarni bosib, bu videorolikimizni shu parodniy mol qidirib yurgan donishlar bo'lsa, shularga jo'natib qo'ysangizlar, videorolikimiz keyinroq tarqashida. Toza naslchilikni buqalar. Ha. Fermani buqalar naslchiligi bular. Germanskiy sementalni bolalari. Bular Yevropadan ona qonida kelib, Rossiya shahrida tug'ilgan. Ha. Rossiyasiga shunday. Ha, Rossiyada tug'ilgan, Yevropada ona qonida kelib, Rossiyada tug'ilgan mollar. Yevropani sementallari bular o'zi. Ha, Hisob. Hamma qarang, hammasi orqalari keng, zo'r buqalar. Ha, birsi birsidan chiroyli ko'rib turibman. Hammasi zo'r. Bularni narxini qancha dedingiz? Bularning narxlarini 28,5 million so'mdan 35, 36 yo'q. 33 milliondan keladida zo'rini saylaydi. Chitnab olaverasizlar, Ha, kelasizlar. chertib saylaydi, men ko'zimni yumib Xudo turaman. xohlasa. Ha. Saylab olaveradi, 33 milliondan keladida saylab olaveradi. Shu prokuradan bo'lsamlar, нормальный summa qaytib Ha. beraman dedilar, xudo xohlasa. Aksariyat mol 31, 30, 31, 30, 31,5. Aksariyat mol. Ha. Hammasini bir joyga olganga aka 31 million so'mdan yana qaytib beraman. Hisob. Qaytib beraman aka. Hozir orqa tarafi, ya'ni dumba taraflarini ko'rsatamiz bularni sizlarga. Layklarni bosib turaverasizlar, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, mana giramiz hozir, xudo xohlasa arka taraflarni ko'rsatamiz. Bunga qaranglar, birsi birsidan chiroyli. Narxi ham нормальный bahoda aytib turibdilar. Dushuna qarab ushlab. Baland emas, hammasi yo'lida aytilyapti. Mana. Dumbalarni ko'rishni ham. Kelib zo'rini saylayveradi 33 millionda. Xudo xohlasa. Bu 33 millionlikda ham ko'p bor. Bir 10 ta, 15 ta nari beri xolos. Mana ular ham zo'r mana. Dumbalarni ko'ringlar. Zo'r buqalar hamma. Necha oylik endi bular? Bular 7 oydan 1 yashargacha. 7 oydan 1 yashashadi. Qani limuzinga o'xshab ketgan orqa. Действительно zo'r ekan. Keyin aka qanaqa mol zakaz qilishsa, zakazga ham ishlayveramiz. Xudo xohlasa. Telegram, WhatsAppdan qanaqa mol menga olib kelib bering, xonajimmi, sementalmi, limuzinmi, hammasini qo'ldan kelgancha qilib beraveramiz. Aloqaga chiqishsa bo'ldi. Hisob. Bular shoxini kuydirilmagan varianti. Yo'q, menga shoxini olib tashlash kerak desa, shoxini ham olib beraveramiz. Eshitdingizmi? Qonatmay cho'tki qilib o'zini egasini oldida olib beramiz. Xudo xohlasa. Aytganlaringiz chiroyli aytib bering, ketargandan keyin birsi-birsini suzadi, go'zini ko'r qiladi deyishingiz mumkin. Ko'pchilik misol uchun ip bilan arqonda baylab boqishi mumkin. Ko'pchilik shoxli so'rayapti. Mana orqalarini olib qo'ying-da, mana shularni. Ko'pchilik shunday deb qo'y boqqanda deb yerib poliyada boqishi mumkin. Sharoitlaringizga qarab berasizlar, xudo xohlasa. Birsi-birsidan chiroyli ekan ko'rganlaringizdek. Hammasi zo'r, bu yerda chatag'ini o'zi yo'q. Hisob. Inamga qarang, ina. Novotrak. Novotrak. Chiroyli, ko'p chiroyli ekan. 100 bosh bu odamda ina parodniy mollar, xudo xohlasa. Bu semental 38 bosh. 38 bosh. 57 bosh Angus, Mickey Mouse, Greenford. Hisob. Bular. Ha, bular. Ina. Mollarning bo'yi mana shu 1.20, 1.30, 1.35. Bu Anguslarda ham mana. Mollar shoxli Anguslar mana. Mana Mickey Mouse shoxli. Qara, hammasi orqalari zo'r. Dumbasi bor ekan. Ha, limuzinga o'xshab ketdi. Ina. Uni qizil Angus kelyapti. Ana aytda limuzin deyishadi. U qizil Angus aka. Ha, shu men kirganimda ham limuzinga o'xshatdim uni. Ha, qizil Angus aka shu. Mana. Mana ko'pchilik aytayaptiki, limuzin, limuzin bunaqa bo'lmaydi. Qizil Angus. Ochiq o'yin aytish kerak-da buni xalqqa. Aldab sotgandan foyda yo'q-da uni. To'g'risini aytgan yaxshi aka. To'g'ri. Toza rossiyskiy mollar hammasi mana. Mana bular o'sha Yevropaning naslchilik buqadan fermadan chiqqan mollar, naslchilik fermasidan plеменной buqalar. Hisob. Mana, qarang. Nima so'rayapman? Yo'q, gap yo'q aka. Hammasini kelsin, joyimiz pastda hali. Kelsin, ko'rsin, saylab-saylab olib ketaveradi. Hammasini bir joyga olaman degan odamlarga ham sotaveramiz. Hisob. Ekranda telefon nomerlari bemalol orqali chiqib berasizlar, xudo xohlasa. Jonivorlarni yeyishini ekan bularni. Kepak shunday somon ustini sepatlab beradi ekan, yana palon banda to'kib beradi. Chiroylilari ko'p ekan. Angusga qaranglar. Katta uyida bir angusi bor ekan-da. Biyur katta ekan. Uji tayyordanmi? Ina. Yerga qaranglar. Yelkasini ko'rdingizmi? Uji tayyordan. Yan tarafdagilar ham yeb yotdi. Hozir angusni olib chiqib kuzatib beramiz. Angusni xudo xohlasa 1 tonnadan ariyanda chiqadi deb turibdilar. Videorolik ko'rishni davom qilaringlar. Videorolikimizni обязательно jirinden like'ni bosib, bu videorolikimizni yuqorida aytib o'tganimizdek chorvachilikka qiziqadigan donish berishingiz bo'lsa, shularga jo'natib qo'yaverasizlar xudo xohlasa. Shipir yuvib turib. Ina xudo xohlasa angus ham chiqdi xola. Udari bu dedik-ku. Ina. 4 tish dedingizmi uni? 4 tish. 4 tish. Dumbalarni ko'ringlar buni. Buni ham sotib beraman deb turibdilar. 55 million so'm bo'lsa ko'rsattirib. Xudo xolasa. Yelkalarni ko'ring. Baqqana rahmat. Ko'p chiroyli ekan.